Assalomu alaykum. Bugun 1-yanvar 2026-yil. Men hozir sizlarga 23-noyabr kuni Denov tumaniga ekilgan Dehqonobodni Ko'qiston kavraklarini ko'rsataman. Mana shu yerda uzunligi 26 metrga, hop, toki mana shu agatgacha oxiri ekilgan ikki qator 70lik agatni ikki yonini kavlab ikki yonini ekkanmiz. Mana xuddi mana shu bittasi bir yerda turibdi, bittasi bir yerda. Mana shunaqasiga ekilgan. O'zi popiga chiqib turibdi, boshidan ko'rinayotgan bo'lsa kerak. Mana. Xo'p, kattaligi 2 yoshar, 3 yoshar bo'lgan kavraklarida. Mana bular o'sha kavlash vaqtida bosh tomon kesib yuborilgan ekan, shuning uchun ekmadik. Mana xuddi mana shunaqa kavraklar mana. Hozir ko'ramiz bunisini ham. Bu ham shu bosh tomon kesib ketilgan, nimadir tekkan, shuning uchun mana ekmadik buni. Xo'p, mana bu yerda bir kichikroq qolib ketgan ekan. Shunchaki ariqqa suqib qo'yilgan, mana o'sib turibdi. Mana sizga alpandani ko'rsataman. Mana. Ko'rib chiqib turibdi. Xo'p, mana bular ham mana shunaqangi o'rta o'zagidan chiqar ekan. Mana nisbatan ertaroq chiqqan bitta. Bular mana bu ham chiqqan. O'sga tayyorlab turibdi. Bu yerda bor. Ko'ramiz, ba'zilari chirigan pateriyan bo'lishi mumkin, o'zagi bor ekan. Mana. Bular ham shunday mana. O'sishga tayyorlab turibdi. Mana. 70lik agatni ikki yonidan ekkanmiz. Mana ko'rinib turibdi. Agatni bu biqinidan ham ekkanmiz, yorib, bunisidan ham yorib ekilgan. Xo'p, hajmi 26 metr. Bunaqasiga 7 ta agat. 70lik agatdan. Hop, to'g'ri 95 metr bo'ladigan bo'lsa ham, bunaqasiga 26. Bir sotug'i 3 desyatka yaqinroq bo'ladi. 1,5 sotug'i ham bormaydi. Mana shu yerga 2,5 mingta ekilgan. Orasini bosh-boshini biz eng kattaroqlarini ekkanmiz. Taxminan mana shuncha keladigan 3 yoshli kattalarni ekkandik. Shuning uchun orasi 20 santimetrga yaqinroq ekilgan bu agatlar. Kichikroq tuplar qolgandan keyin orasini 15 ham qilib ekkanmiz. Mana qarang, tig'izligi o'zi bilinib turibdi. Popilar chiqib tig'izligi bilinib turibdi. Mana misol, mana bu yerda orasi 15 santimetrdan ketgan shunaqasiga. 23-noyabr kuni kavlat olib ekkanmiz. Endi mana bittasi boya ko'rsatganim ariqda ichida qolgan ekan, shuni avaylab olib ko'ramiz ham qanaqa bo'lar ekan. Demak, o'zakni o'zidagi kuch bilan o'sib chiqqan bu. Hozir chunki tomiri ko'rinmayapti hech qanday. Shuning uchun qo'parib o'tirmaymiz. Hop, mana shu yerda bo'sh joy borga o'xshaydi. Endi buni
menga aytishicha, iloji boricha bo'g'zi bilan ko'mavergan yaxshi. Sababi ertaga ishlashingizga osonroq bo'lishi uchun. Yer yetarli darajada nam bor. Suv quyib o'tirmaymiz. Chunki ertaga dimlayotgan vaqtlari ham ko'proq tuproq kerak bo'ladi. Shuning uchun iloji boricha ko'proq tuproq tagiga qoldiraveramiz. Mana shu yerni ekib qo'ydik mana.